Assalomu alaykum azizlar, sizlar bilan Rustamjon. Bugungi dasturimizda mana fondan ko'rganingizdek pul topar mandaqa Mercedes, Vito, Hyundai, Ford, Gazelle, gruzovoy variant mashinalari sizning e'tiboringizga taqdim etamiz. Azizlar, videolarimiz ma'qul kelayotgan bo'lsa like bosing. Albatta kanalimizga obuna bo'ling, video ostidagi izohga fikringizni yozib qoldiring. Ekraningizda dollar hamda rubl kursini ko'rib turibsiz azizlar. Videolarimizga ma'qul kelayotgan deb o'ylaymiz va boshlaymiz. Pul topar Mercedes Vito azizlar. 2007 yil chiqqan, mana ko'rib turibsizlar, qizil rangli. Kraskasi toza, o'ziniki radnoy, bu g'ong uzunidan ekan. 3 xil bo'lgan bular. Kichkinasi, o'rtachasi, eng kattasi uzuni bo'lgan. Bu eng uzuni ekan. Bizga bergan ma'lumotlar ko'ra, mana ko'rib turibsizlar, mana mana shu balonlari 2007 yil chiqqan radnoy kraska. E'tibor bersalaring, mana bu uzunligi uchun mana yerda shopirdan tashqari o'rindig'i 2 kishilik ekan bularda. Mana mashinadan ham farqi bo'lar ekan. Yurganini ko'rsatamiz azizlar. 295 ming yo'l yurgan. Saloni konditsioner bormi bularda? Konditsioner bo'ladi demak bular. Konditsioner bo'lmasa ekan. Lekin o'rindiqlar yumshoq, qulayliklar bor. Xo'p, hozir gruzovoy yertini sizlarga namoyish etamiz. Qo'liq spol. Demak, mana necha tonnalik bu endi long uzuni? Dokumentda 1-1. 1-1, xo'p. 2 tonnani 2-3 tonna ola oladi O'zbekiston. 2 tonna ola oladi bexijolat. Radnoy kraska anda zavodskoy turibdi. Hamma joyda radnoy zavodskoyda ichlari ham mana. Qo'rqoq yopishkiniga. Demak, bu nima benzinga yuradi-da? Salarkaga yuradi. Necha pul so'rayapsiz buni? 10 so'rayapti. 10. 10 ming kami bor. Bozor qilishdimi narx? Hali qilishgani yo'q. Xo'p, necha pul qilib berasiz endi buni? Bo'ladiganimi? Ha. 9 ga beraman. 9 ga berasiz. Variantajdan iloji bormi? Yo'q, ha. Xo'p, bo'lmasa telefon raqamingizni aytib o'ray. 94-lik. 94-lik. 658 658 0058. Ismingiz nima aka? Odil. Odil aka, telefon qilib kelishasizlar. Rahmat, bozoringiz bo'lsin. Va mahliyo. Soqolni chiqarish kerak, ukam. Ko'rsatib qo'yaman hali. Soqolingiz chiqmayaptimi? Sochingiz to'kilib ketyaptimi? Bosib ketdingizmi? Semirmoqchimisiz? Semirib ketdingizmi? Ozimoqchimisiz? 100% kafolat bilan sog' savdo.ru'ni tavsiya qilamiz. Navbatdagi pul to'pirimiz Changan 513 ko'rib turibsizlar, gruzovoy 2014 yil chiqqan. Mana shu mashina. Demak, saloniga o'tamiz. Mana shunaqa qilayotganda saloni shu ko'rinishda. Yurgan noz ko'rsatamiz. Mana yurgani 16 ming yo'l yurgan. Ko'rib turibsizlar. Mana shu mashinamiz saloni. Eshiklari. Mistrovka ekan o'chadiguni. Pul topar yertiga o'tamiz. Mana shu pul topar yerti. Balonlar, qush balon. Hallo, oke. Mayda qo'yib olasizmi? Necha pul ekan? Egalar ketib qoldilar, demak azizlar, mayda ma'lumotlar bor ekan. Narxi 6200 ekan, 2014 yil, mana telefon raqamlari. 90'lik 123 55 22 ekan. Bemalol mashina nomerlariga murojaat qilib, kelishib olishingiz mumkin mana shu mashina. Biz esa davom etamiz.
Azizlar, navbatdagi pul toparamiz, non toparamiz. Mana bir ajoyib ko'rinishda boshqachasidan Gruzovo Gazel. Orqasini ko'rib turibsizlar, ko'proq yuk oladigan ekan, bu uzun ekan. Mana shu mashina azizlar. Demak, yili 2011-yil chiqqan. Ochoring, okay. Salonini ko'rsatamiz. Bismillah. 2 kishilik ekan-da, 2 kishi sig'ar ekan, Gruzovo Gazel. Yurgani qancha buni? 320 ming yo'l yurgan. Mana shu saloni. Nechta tonnali bu? 5 tonnali. 5 tonnaliga. Xo'p, nimaga yuradi to'plibasi? Gaz, benzin. Gaz, benzin bo'ldi. Hozir bitta ko'rsataylik, keyin narxini so'rab kelaman. Sen ko'rsatib kelak, keyin narxini so'rayman. Desam to'g'riroq bo'lar. Ha. Mana shu. Zildan, zil bilan teng deyarli. Mana mana bunday qilib ochilgan mana. Ko'rib turibsizlar. Ham benzin, ham gazga yuraveradi o'rnatilgan. Nech pul so'rayapsiz aka bunga? 11. 11 mi? Kami bor-a? Variantajdan iloji bor-a? Qani necha yilga beraverasiz? Kelishasiz. Bu telefon raqamingizni aytavering. 98li 809 2026 bo'ldi, rahmat. Azizlar, mana Gruzovo Gazel 2013-yil chiqqan, ten top kelib bunisi mana. Kaltaga yo'qmi yo bormi? Yo'q, 5 metr. Hech nimasi yo'q ekan. Yurishlari zo'r-a, tortishlari dalniyga, tepa pastga. Tomonlar. Hali Kareskiydan olib. Motor zo'r. Yurgani qancha? Yurgani 174 ming ekan azizlar. Mana saloni yumshoq. Mana 174 ming 13 km masofa yo'l yurgan. Mana shu gaz. To'plevasi gaz o'rnagan? Gaz, gaz. Gaz nechtali? 4ta nechtalidan? Xo'p, ochib ko'rsatsak bo'ladimi? Ochib bering o'zingiz endi, men syomka qilib turaman. Mana tepasi yopuvdi, to'g'rimi mana? Nechta tonna bu? 5 tonnali bu? 5 tonnali. Bo'ldi, yoparing, rahmat. Necha pul so'rayapsiz buni? 14 ming. 14 ming? Bozor qilishdimi? Necha pulga bermadinglar? 13 mingga so'rashdi, bermadim. 13 mingga so'rashdi, bermadingiz. Bo'ldi, telefon raqamingizni ayting. 98li. 306 51 59. Ismingiz nima aka? Toshpo'lat. Toshpo'lat aka, telefon qilib kelisharsizlar. Rahmat aka, bozoringiz bo'lsin. Xo'p. Azizlar, Gruzovo Gazel. Har xil pul toparlardan namoyish etyapmiz bugungi dasturimizda, mana shunaqalar. Azizlar, Mercedes Vito. Mana ko'rib turibsizlar, rangi oq. Yili nechchi? 2013. Yili yangiroq ekan-a bunisi. Mana mana shu kraskasi toza, rodnoy. Demak, salonni ko'rsataylik. O'rtachasidan ekan. Mana bitta voya ko'rdingiz, 2 kishilik o'rindiq edi. Bunda 1 kishilik mana shofirdan tashqari. Bu o'rtachasi ekan-da ko'pasini. Eng kattasi ham emas, eng kichkinasi ham emas ekan. 353 ming yo'l yurgan-a. 7ta ichadi. 7ta ichadi-a 100 ga. Konditsioner hammasi. Konditsioner bor. Super. Pul topariyatini ham ko'rsataylik, mana o'rchib qo'yilgan, tayyor mana. Gruzovo joyda. Zapaska bo'lon bor. Sedan qilsa ham bo'ladi. Sedinalarni. Sedinalarni o'rnatib. Orqa balon tortarmikan, orqa balonmi? Orqa balon torta ekan. Uzr. Mana shu. Balonlari. Oke, necha pul so'rayapsiz buni? 14 ming so'rayapmiz. 14 ming deyapsiz, kami bor. Bozor qilishdimi? Qilishyapti. Necha pulga bermadingiz? 12 qilishyapti. 12 qilishyapti, bermadingiz.
Nechi pulga berasiz? 12.5. 12.5ga oz qopdi-da. Variantajdan iloji bormi? Yo'q. Yo'q, faqat naqd. Bo'l, telefon raqamingizni ayting. 94li. 509 6448. Ismingiz nima aka? Alisher. Alisher aka, telefon qilib kelisha olasizlar. Rahmat, bozoringiz bo'lsin. Azizlar, Mercedes Sprinter refrigerator hali yilni deydi-yu, mana shu rangi oq, 2013-yil chiqqan. Dingizmi? Sprinter. Xo'p. Probega qancha buni? 500 ming yo'l urgan. Mana bitta ochsa bo'ladi. Bittayum. Mana shu. Xaladilni. Mana. Orqa tarafdan ham bitta ko'rsataylik. Orqa tarafdan umumiy plandagi ko'rinish azizlar, sprinterimizni. Okey, nechi pul so'rayapsiz bunga? 17 ming. 17 ming? Toplivasi nima buni? Benzin. Benzin. Kami bormi 17 mingdan? Narx qilishdimi? Nechi pulga bermadingiz? 16.5 ming beraman. 16.5 ming beraverasiz. Bo'l, telefon raqamini beraveray. 98li 308 18 38 bo'ldi. Rahmat akalar, bozoringizlar bersin. Mana shu azizlar, Mercedes Sprinter xaladelnik refrigerator tavsiya etamiz. Davom etamiz biz. Xushxabar azizlar, sizlarga zo'r yangilik topdim. Mana ko'rib turgan Honda gruzovoyimiz ham benzinga yuradi, ham metan, ham propan, zavodskoy. Mana shu mashina azizlar. Oq rangli Hyundai. Ko'rib turibsizlar. Yili necha dingiz? 2012-yil. Yili ham yangi ekan azizlar. Mana shu Hyundai yurishlari ham chotki tortishlarga garantiya dedilar. Xo'p, endi mana orqa tarafdan ham yerdan ko'rsatdi, ichiga saloniga o'tsak ham bo'lar edi. Mana shofyordan tashqari 2 kishiga joy bor salonda. Sog'ona yumshoq. Yurgani qancha yurganini ko'rsatib o'ray. 86 ming. 86 ming yo'l yurgan xolos, ha? Bo'ldi. Mana ko'rib turibdi, mana ko'rib turibsiz. Bemalol kuzatib ketishingiz mumkin yukini. Demak, pul topar yertaysizlar. Okey, buni nechi so'rayapsiz? 12.5. 12.5. Nechi tonna ko'tara oladi bu? Ko'tara oladi. Yuki qancha? Yuki qancha ko'tara oladi? Rastamushkini olib chiqayotganingizda 10 ta Matiz motorini ortdingiz, sizboring. 10 ta motor Matizini ko'taraveradi. Matiz motorini. Bemalol. Motor Matizini emas. Xo'p, demak, shunaqa. Sprinterlardan yaxshiroq shkiliga bular holat. Sprinter anu. Vito'dan. Ha, Vito'dan. Vito'dan yaxshi. Nechi pul qilib berasiz oxiri? 12 da. 12. Variantajdan iloji bormi yoki faqat naqdmi? Yo, faqat naqd. Bo'l, telefon raqamingizni aytib o'ring. 97li. 753. 98 90. Ismingiz nima aka? Diyorbek aka, telefon qilib kelisha olasizlar. Rahmat aka, bozoringiz bo'lsin. Azizlar, sizlar uchun qidirib-qidirib mana bu Mercedes Sprinterni yo'lovchilar uchunligini ham topdim. O'sha passajirskiy. 96-yil chiqqan, ha? Mana shu ichini ham mana ko'rsatamiz. Ichki qismi mana shu holatda, mana shunday tarzda tashkil topgan. Saloniga o'tamiz. Mashinamiz saloni mana. Bu yerda nima bor salonda asosan? Magiz bor, telefon va mandaqa, radar, antiradar. Xo'p, demak, mana shu yurgan 96-yil chiqqanlardan so'ramay qo'yaramiz. Mana orqadan mana, "O, biletga" deb keta olasizlar mana. Nechta odam sig'ar ekan? 1 2 3 4 8 10 12 baqa 2 ta 14 ta odam bemalol sig'ar ekan. Mana mashina ochiladi. Mana yopilmay turing, okey. Xo'p,
Aşı ochiladi, mana ko'rib turibsizlar, nimalarga ham qulaydi bu. Passajirlarga ham o'rindiqlar yumshoq qulay ekan mana ko'rib turibsizlar. Tepaga bagajga joylar bor, ekran, ekran emas, kanna bor, manu bor, nima edi bu? Shu bor. Mana gruzovoyga televizor ham bor, uzoq yo'lga zo'rda mana. Shofyor o'ziga addilli televizor sizlarga bu. Uzoqqa qatnaydi, Rossiya bilan O'zbekiston nimasini qo'yib qo'yishdi. Namyot qilib Rossiyaga qatnasalar ham bo'lar edi deganda bu. Nima bu vishilkim? Mana shu aizda. Qalla aka. Aka bu nech pul? Bo'lishi 11.5. Bo'lishi 11.5 mingga, undan kami yo'q. Xo'p, bu telefon raqamingizni aytavering, remont yo'q, hammasi jo'tki. 99li. 38. 38. 0865. 0865, rahmat. Aizlar, Mercedes Vito. Bu ham mana mana shunaqa variant, ko'k rangli bunisi. 2006-yil chiqqan, 367 km yurgan avtomat, avtomat korobkami? Avtomat korobka dizelga yuradi. Telefon raqamlari 91689 2050. 10200 so'rayapsizmi? Bo'lishimi bu? Kelishdi. Gruzovoymi? Nechta tonnali? 1700 kilo. Qani? Mani ichkilaman, mandan og'irdi. Xo'p. Mana shu mashina. Kami bormi buni, kami? Kelishtirib beramiz. Nech pulga berasiz? 9000 ga berasizmi? Yo'q. Ye, yaxshi narx. Bo'ldi, variantajdan iloji bormi? Radnoy. Radnoy. Yo'q. Narx qilishdim biroq kim o'zi. So'rashyapti. Nech pulga bermadingiz eng tepas? 9.5. Ye, mandan baland qilib qo'yishdi-yu. Bo'ldi. 10200 ga berar ekanlar. 10000 ga berarlar aka, Rustamjon obunachilarimiz sizlarga. Telefon raqamingizni aytdik-a. Bo'ldi, variantajdan yo'q ekan, radnoy ekan, long 1.8 tonna dokumentata ko'tarar ekan. Mana shu mushna rangi ko'k. Bemalol telefon qilib murojaat qila olasizlar. Yurishlari zo'r ekan. Rahmat aka, bozoringiz bo'lsin.